Bolalar hammaga salom. Historiyada aytib o'tgan Malibu ikkimizda tayyor bo'ldi. Xudo xolisa, xo'sh bunga nima nima qilindi? Bitta tushuntirib o'tib ketaman. Oldiga abrisokka qo'yib berildi, nomer pastga tushirib berildi. Imam zashitni setkalar ham qo'yib berildi. Etepadagi chastiga ham nikel qo'yib berildi. Agar bilsanglar, bu yoqda nikel bo'lmaydi. Mana bunga patmas qilib tushirib berilgan. Bu ham alohida yopishtirib beriladi. U 1.5 turboda bilsanglar. Danny Blizzness'de LED Xenon bulmuydu. Bunu uzunumuza koyup vereceğimiz zaman. Porsche'yle onu koy. O zaman yanmakta. Sekeğin de kızıydı. Xenon koyup vereceğimiz de. Blizzness'de Danny'si de bana LED Türk'tü. Bu yanda Lassetti'ledeki, Gentra'ledeki tez market kımıydı. Sal sekir robo oladı. Bunu kompüter sistemi aslında. Şunaki funksiyası var. Sal sekir robo oladı. Bana Blizzness'deki Xenon uca kızıdı. Çünkü yanmakta. Prost az yine. Tangligim unaqa zo'r ko'rinmayotgan edi. Bitta mokadan keyin вообще xudo xolisa uyaltirmaydigan bo'ladi. Yana nima qilamiz-da? Xo'sh, orqa tarafiga o'tamiz. Orqa laboyiga tonirovka qurib berganmiz. Ichkaridan ko'rinishi. Ichkaridan ko'rinishi a'lo darajada. Xuddi tonirovka yo'qdek ko'rinib turadi. Bu tashqarida 100% beton bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, ichkari umuman ko'rinmayotgan edi. Lekin orqasiga o'sha yangicha difuzordan qo'yib berganmiz-a, yarim dorlari bilan tormoz bosganda ham egabart yonganda ham ko'rinadigan bo'ladi. Tormoz bosvor. Ey mana tormozda. Egabartda sar xiroroq bo'ladi, tormoz bosganda yarqilashadi. Xo'sh. Ey mana ichkariga o'tamiz. Ichkarida mana Demeti jihozdan qo'yilgan ko'rishingiz mumkin. Juda ham aloq darajada, xuddi zavodga o'xshab turadi. Bu nakitka bo'ladi. Xohlagan paytingizda yechib taqishingiz mumkin. O'zingizlar ham xuddi zavod deb bo'lib kelgan. Bunga asosiysi nima qilinganini ko'rsam. Xo'sh, siz hamma yaxshi ko'radigan ikkita karnaylik sirenadan qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa chotki. Ikkinchi yana nima qilingan? Oyna ko'taradigan, lyuk yopadigan blok qo'yib berilgan. Ko'rib baho berasizlar. Ketdi. Hammasi bittada yopiladigan bo'ladi. Ukamiz endi ozgina saunada o'tirgandek bo'ladilar. Xafa bo'lmaymiz. Xo'sh, xudo xolisa bu Malibu kimiz tayyor. Agar kimda shunaqa narsaga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, bemalol avtotuningga murojaat qilishingiz mumkin. Pastga nomer qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa bitta like bosamiz, kommentariyada izoh qoldiramiz. Hammaga xayr, hammaga rahmat.